Ya assalomu alaykum do'stlar, YouTube muxlislari hamda kanalimiz obunachilariga. Ko'rib turganingizdek, seximizda mana bunday holatda gazoblok ishlab chiqarish sexiga kelganmiz do'stlar. Bu seximizda gazoblok hamda gazoblokdan tashqari penoblok, qo'yingki, penoblokdan tashqari stanoklarni ham ishlab chiqariladi do'stlar. Ko'rib turganingizdek, bu seximizda liniyalik hamda avtoreskalik qilib tayyorlashgan akalarimiz. Kuniga 300 ta, 350 ta, 400 ta blok kuyishadi, 2 kishi xotirjam. Нагрузка bo'lmasdan hamda avtoreskalarimiz ko'rib turganingizdek 20, 30, 60 размер da xohlagan akalarimiz 15, xohlasa 12 lik qilib заказ larga qarab размер lari keltirsa bo'laveradi avtoreskalarda. Bu liniyamizda ko'rib turganingizdek kuyib сушилка ga kiradi. Hamda сушилка da 1-2 soatdan so'ng reskalarimizda размер larga olib kesilgandan so'ng relslarimiz liniyaga o'tadi bu qatorga. Bu qatorda hamda mana bunday bloklarimiz tayyor holatda tayyor bo'ladi. So'ng qurigandan so'ng mana bunday поддон larga taklab klientlarga xudo xohlasa yetkazish harakatidamiz. Kimgadir shunaqa bloklar ishlab chiqarishga qiziqqan akalarimiz bo'lsa, kimgadir mana shunaqa stanoklar kerak bo'lsa, ko'rib turganingizdek xohlagan akamizga liniyali stanoklar tayyorlab beramiz. Komplekt holatda mana bunday holatda hamma yo'g'ini tayyor qilib qo'yganmiz. Мешалка larimiz, suv bochkalarimiz do'stlar, ko'rib turganingizdek hamda qoliplarimiz. Xohlagan akalarimizga ish boshlashiga ikkita, uchta qolip bilan boshlab, undan so'ng sekin kengaytirib, ko'paytirsa ham bo'laveradi qoliplarni mana bunday holat liniyaviy qilib. Xohlagan akamizga penoblok qoliplari kerak bo'lsa, penoblok stanoklarini komplekt holda tayyorlab qo'yganmiz. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamlarimiz, O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Laykni bosib do'stlar, kanalimizga obuna bo'laverasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar.